Assalomu alaykum qadrdon, sizlar bilan g'oyibona ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugun biz sizlarga taqdim etmoqchi bo'lgan video roligimizda Alyaskaning AQShga sotilish tarixi haqida ma'lumot beramiz. Marhamat, tomosha qiling. Yevropaliklar 18-asrgacha Alyaska, ya'ni buyuk yer haqida bilishmasdi. Shimoliy va Sharqiy Sibir hamda Shimoliy Amerika qit'alari bo'ylab sayohat qilgan rus dengizchisi Semyon Dejnyov 1648-yilda Bering dengizi bo'ylab suzib o'tadi. Ammo u Alyaska qirg'oqlarini payqamaydi. Alyaskani 1732-yilda Mikhail Gvozdev va Ivan Fyodorov boshchiligidagi rus ekspeditsiyasi kashf etadi. Avvaliga Alyaskani xususiylashtiruvchilar 1799-yildan boshlab esa Shelikhov hamda uning vorislari tashabbusi bilan tashkil qilingan maxsus monopoliya Amerika Rossiya kompaniyasi o'zlashtira boshlaydi. 1825-1860-yillarda Rossiya Amerika kompaniyasi tomonidan yarimorolda izlanishlar olib borilib, uning xaritasi tuziladi. Alyaskaning mahalliy aholisi Eskimos, Aluet va Tlingitlar kompaniya xodimlari boshchiligida mo'ynali hayvonlar ovini tashkil qilishga majbur qilinadi. Bu esa oxir oqibat qabilalar va ruslar o'rtasida kelishmovchiliklar paydo bo'lishiga olib keladi. 1908-yilda Rossiyaning umumiy daromadi 138 million rublni tashkil etgan. Alyaskaning mo'yna savdosidan esa 15 million rubl daromad kelgan. 19. asr o'rtalariga kelib Alyaskada jami 50 mingga yaqin aholi istiqomat qilardi. Rossiya Amerikasining umumiy maydoni 1,5 million kvadrat kilometr bo'lib, uning chegaralari 1824-1825-yillardagi AQSh va Buyuk Britaniya bilan tuzilgan shartnomalarga ko'ra tasdiqlanadi. Hukmron doiralarda Alyaskani AQShga sotish haqidagi dastlabki g'oya 1853-yilda Shimoliy Sibir general-gubernatori Nikolay Muravyov Amurskiyning imperator Nikolay I'ga yuborgan maktubida aytiladi. Gubernator maktubida Rossiya Amerikasidagi mulklardan voz kechishi kerakligini, Rus imperiyasi bu hududlarni kuchayib borayotgan AQSh tajovuzidan himoya qilish uchun harbiy va iqtisodiy salohiyatga ega emasligini bildiradi. Temir yo'llarning paydo bo'lishi va rivojlanishi bilan biz har qachongidan ham ko'proq ishonch hosil qilishimiz kerakki, AQShning shimoliy shtatlari butun Shimoliy Amerika bo'ylab kengayadi va esdan chiqarmasligimiz kerakki, ertami kechmi ular bizning Shimoliy Amerikadagi mulklarimizga yetib kelishadi, deya yozadi. Muravyov Rus Amerikasini rivojlantirish o'rniga e'tiborni uzoq sharqqa qaratishni, buning evaziga esa AQSh bilan Buyuk Britaniyaga qarshi ittifoq tuzishni taklif qiladi. Qolaversa Alyaska hindulari ruslar bilan hamkorlik qilishdan bosh tortadi. Koloniya mo'yna savdosida muammolarga duch kela boshlaydi. Mo'ynasi qimmatbaho hisoblanuvchi kalanlar deyarli yo'q qilinadi. Dengiz mushuklarining mo'ynasiga esa talab keskin pasayadi. Alyaskani sotish g'oyasining paydo bo'lishining yana bir sabablaridan biri Rossiya va Buyuk Britaniya o'rtasidagi sovuq munosabat edi. Britaniyaning Rus Amerikasiga ham hujum qilishi aniq edi. AQSh hukumati Alyaskaning Buyuk Britaniya qo'l ostiga o'tishidan manfaatdor emas edi. Shuning uchun ular Rossiyaga Alyaska va boshqa Rus Amerikasi yerlarini 3 yilga AQShga topshirishni taklif qilishadi. Biroq bu taklif Rossiya va Buyuk Britaniya o'zaro muzokaralarga erishishi natijasida amalga oshmay qoladi. Keyinchalik imperator Aleksandr II'ning ukasi, Davlat kengashi raisi hamda dengiz floti va bo'limining bosh qo'mondoni knyaz Aleksandr Konstantin Nikolayevich Alyaskani sotishning asosiy tashabbuskoriga aylanadi. Uning moliya vaziri Aleksandr Gorchakovga yozgan maktubida Alyaskani AQShga sotish fikri ko'tarilgan bo'lib, knyaz davlat moliyasining cheklangani va go'yoki Rus Amerikasi hududlarining past daromad rentabelligini uni sotishning foydali tomoni sifatida ko'rsatadi. Bundan tashqari u AQShning Shimoliy Amerikada yagona hukmron bo'lishiga intilishini, Rossiya esa bunga qarshilik qilishga qodir emasligini ham aytib o'tadi. 1866-yil 28-dekabr kuni Sankt-Peterburgda joylashgan Tashqi ishlar vazirligi binosida Shimoliy Amerikadagi rus mulklarini AQShga sotish bo'yicha maxsus yig'ilish o'tkaziladi. Yig'ilishda Alyaskani sotish to'g'risida qaror qabul qilinadi. Biroq bu qaror jamoatchilikka oshkor qilinmaydi.
Hujjat shunchalik qattiq sir saqlanadiki, masalan, urush vaziri Dmitriy Milyutin Alyaskaning sotilishi haqida ingliz gazetalaridan shartnoma imzolangandan keyingina xabar topadi. Rossiya Amerika kompaniyasi boshqaruv kengashi esa bitim rasmiylashtirilgandan 3 hafta o'tgach bu haqida xabar topadi. Shartnoma 1867-yilning 30-mart kuni Washingtonda AQSh davlat departamenti kotibi, tashqi ishlar vaziri William Stewart va Rossiyaning AQShdagi elchisi Edward Steikel ishtirokida imzolanadi. Unga ko'ra AQSh hukumati 1 million 519 ming kvadrat kilometr hududga ega Rus Amerikasi uchun 10 oy ichida 7 million 200 ming hozirgi narxda 322.4 million dollar to'lashi kerak bo'ladi. Bitim ingliz va fransuz tillarida tuziladi. Mahalliy aholi AQSh fuqaroligiga o'tkaziladi. Rus aholisi va kolonistlari esa 3 yil ichida Rossiyaga ko'chib o'tish huquqini oladi. Rossiya Amerika kompaniyasi esa tugatiladi. 1867-yilning 3-mayida AQSh Senati tomonidan ratifikatsiya qilingan Alyaskani sotish to'g'risidagi shartnomaga 15-may kuni Peterburgda imperator Aleksandr II imzo qo'yadi. 20-iyun kuni Washingtonda shartnomalar almashinuvi bo'lib o'tadi. 1867-yilning 18-oktyabrida Novoarxangelskda Alyaskani Amerika Qo'shma Shtatlariga topshirish marosimi o'tkaziladi. Faxriy zambaraklardan o'q uzilib, qaladan Rossiya bayrog'i tushiriladi hamda AQSh bayrog'i ko'tariladi. Oxirgi rus brigadasi 1868-yilning 30-noyabrida Alyaskani tark etadi va shu bilan bu yerlar Rossiya tarkibidan abadiy ajratiladi. 1868-yilning 27-iyulida uzoq tortishuvlardan so'ng AQSh Kongressi Rossiyaga shartnomada ko'rsatilgan mablag'larni to'lash to'g'risida qaror qabul qiladi. AQShda ko'pchilik Alyaskaning sotib olinishini muvaffaqiyatsizlik deya hisoblab, buni Stewart ahmoqligi yoki prezident Andrew Johnsonning oq ayiq bog'i deb ataydi. Kongress to'lov haqidagi qarorni qabul qilishida Steiklning pora berishdan oqilona foydalanishi katta rol o'ynaydi. Rossiya moliya vaziri Reuterning Steikel bilan yozishmalaridan ma'lum bo'lishicha, Kongress qarorining qabul qilinishiga hissa qo'shgan senatorlarga 165 ming dollar sarflangan. Sotuvdan 29 yil o'tib, rus hukumati tomonidan foydasiz deyilgan Alyaska hududidan oltin konlari topiladi. Biroz o'tib esa bu yerdan yirik neft konlari ham ochiladi. Bugungi kunda AQSh neftining 25%, dengiz mahsulotlarining 50%dan ko'prog'i Alyaska hissasiga to'g'ri keladi. Alyaska 1959-yilga kelib, 49-shtat sifatida Amerika Qo'shma Shtatlarining tarkibiga kiritiladi. Hudud aholisi hozirda 700 ming kishini tashkil etadi. 1917-yildan beri har yili 18-oktyabr kuni Alyaskada Alyaska kuni nishonlanib kelinmoqda. Bu kun rasmiy dam olish kuni hisoblanib, shu kuni alyaskaliklar bayram tadbirlari, parad, bayroq ko'tarish kabilarni o'tkazishadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan tarixchi.uz kanali bo'ldi. Biz bilan qoling.